ahamdulillah vasal vassalam ala rasulillah mana shu hozirgi savol so'ralgan tibbiy maqsadlarda e, ko'p narsalarga shariatimizda ruxsat berilgan jumladan hozir so'ralgan savoldagidek insonni tana a'zolarini jigarini oshqozonini yuragini boshqa a'zolarini alohida chizib uni e, demak e, fiziologik e, tuzilish shaklini e, o'rganish bu tabiblarga doktorlarga juda kerak narsa shu e'tibordan har bir a'zoni alohida alohida chizib keyin chizib u asosida o'rganishlikka shariatimiz ruxsat bergan va bunga hatto targ'ib ham qilgan shuning uchun siz bemalol inson a'zolarini chizib uni o'rganib yaxshi tushunib yaxshi o'rganib keyin hayotda haqiqiy a'zoni muolaja qilishda xato qilib qo'ymaslik uchun yaxshilab o'rganishingiz kerak bo'ladi chala o'rgansangiz ollohni oldida bandalarning jasadiga jismoniy tarafiga zarar berib qo'yganingiz uchun allohni oldida mas'ul bo'lasiz shu e'tibordan sohangizni judayam chuqur o'rganing hattoki dunyodagi islomiy fiqiy akademiyalarning aksariyati tabiblar uchun alohida fih chiqargan unga ko'ra o'liklarni yorish va yorilgan o'liklarni a'zolarini o'rganish kabi narsalarda ham o'ziga yarasha shartlar bilan erkinliklar bor buni biz oldingi darslarimizda aytib o'tganmiz mana shu narsalar ham demak siz uchun bir foydali ma'lumot albatta tabib bo'lganingizdan keyin o'zingizni sohangizga aloqador bo'lgan fihiy hukmlarni ham batafsil o'rganib olishga harakat qiling shunda xudo xohlasa xalqqa haqqa allohning bandalariga xizmat qilishda adashmaysiz adashmaysizloh alm